Men keyingi oyda ustoz olim mamlakatimizda eng taniqli bo'lgan kimyoga olimlardan biri bo'lgan akademik Zokirjon Salievning o'zi haqida yozgan Hayotimning aziz onlari degan kitobini to'liq o'qib chiqdim. Ustoz olim kitobining dastlabki sahifasida shunday ta'kidlaydi. Ya'ni olim bo'lsang, olam seniki. Haqiqatan, mana bugun olim uchun mamlakatimizda hamma sharoit yaratilganligi kitobda to'laqonli aks etgan. O'quvchilikdan maktabni imtiyozli attestat bilan tugatgan yosh qishloq yigitining O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigigacha bo'lgan eng mashaqqatli hayot yo'lini bosib o'tganligi to'laqonli aks etgan. Mamlakatimizga ilmga bo'lgan ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanayotgan yosh olimlarga yaratilayotgan sharoitlarni mukammal kitobda yorita bilgan. Men o'zimning shaxsiy kutubxonamdan shu kitobni o'qishni xohlagan dastlabki 10 nafar kitobxonga sovg'a qilishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Shoshiling, aziz kitobxon.